Sizlarga ответ. Bu telefon yonadi. Давай, Vova, начинай. Давай, давай, начинай. Namangandan ответni eshitdik. Mana bizning telefon, oddiy telefon. Biza buni sindirmaymiz yo bolgarka bilan kesmaymiz. Biz bu bilan uydagilar bilan gaplashishimiz mumkin, aka-ukalarimiz bilan. Bu telefonni men peshona terimga sotib olganman. Yana bitta rolik bor, hozir qo'yib beraman sizlarga. Namangan kut. Namangan kutmi? Kut. Kut, да? Namangan kut. Kut, правильно? Да. Гандоны. Гандоны, блядь, пидорасы. Пидорасы. Хуесосы. Хуесосы, блядь. Вообще не мужики. Мужики есть мужики. Андижане, все мужики. Андижаны все мужики. А вы гандоны. Namangani. Namangаны гандоны. Mana sizlarga ответ.